Allergik holat asosan mavsumiy xarakterga ega bo'lib, bahor va kuz oylarida ko'p kuzatiladi. Chunki allergiyani yengil belgilarni sizlar yaxshilab davolamasangiz, u keyinchalik asoratlarga olib keladi. Og'ir asoratlardan biri bu albatta bronkial astma hisoblanadi. Agar bu holat shamollashlar vaqtida davolanmasa, gaymarit yuzaga keladi. Hozir sizlarga eng muhim mavzular haqida ma'lumot berib o'taman. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Men Ko'ksaroy klinikasining 12 yillik tajribaga ega bo'lgan lor pediatr shifokoriman. Hozir sizlarga eng muhim mavzular haqida ma'lumot berib o'taman. Bahor kelishi bilan ko'pchiligimizda burun betishi, aksurish holatlari juda ham ko'p kuzatiladi va bu ko'pchiligimizni bu shamollashmi yoki allergik holatdaligini bilish uchun juda ham qiyinchilik tug'diradi. Hozir bu haqida sizga to'liq ma'lumot berib o'taman. Allergik holat asosan mavsumiy xarakterga ega bo'lib, bahor va kuz oylarida ko'p kuzatiladi. Ba'zi insonlarda bo'lsa, yil davomida kuzatiladigan allergik holatlar ham bor. Lekin allergik holatlar siz umumiy ahvolingizni o'zgarishiga ta'sir ko'rsatmaydi. Burun bitishi, aksurish, burundan shilliq ko'pikli aralashmada kelishi va bu shilliqni rangi yo'qligi bilan farqlanadi. Allergiyada burun bitish va aksurish bilan birgalikda ko'zi qichishishi, badanda toshmalar toshishi yoki badani ham qichishishi ko'pchilikda kuzatiladi. Shamollash bilan bog'liq holatdagi kasalliklarda bo'lsa, aksincha umumiy ahvolning o'zgarishi, burun bitishi, aksurish bilan birgalikda kun davomida o'zgarib turishi ahamiyatli hisoblanadi. Boshida keladigan suyuqlik miqdori shilliq xarakterga ega bo'ladi. 2-3 kundan keyin u sarg'ish tusga kiradi va keyinchalik yashil tusga kirishi bilan farqlanadi. Katta odamda ham, kichik yoshdagi bolalarda ham umumiy ahvoli o'zgarishi kuzatiladi. Temperaturaning ko'tarilishi, holsizlik, ishtahasizlik belgilari yuzaga keladi va ba'zan bu yo'tal bilan ham davom etadi. Allergik holatlar bilan bog'liq kasalliklar faqat mavsumiy xarakterga ega bo'lmasdan yil davomida kuzatilganda qandaydir hidlarga, changlarga ham allergik holat reaksiya yuzaga keladi. Bu aksurish bilan birgalikda yo'tal xurujining quruq tusda bo'lishi bilan ham farqlanadi. Shamollash bilan bog'liq kasalliklar esa ko'pincha agar so'ragan bo'lsangiz, 1-2 kun oldin qanaqadir shamollash bilan kasallangan odam bilan birga muloqot bo'lganligini aytib o'tadi bemor o'zi. Va bunda eng yaxshi natija beradigan usul bu to'g'ri diagnostika hisoblanadi. To'g'ri diagnostikada bizga ko'pincha eng arzon metodlardan biri bu umumiy qon tahlili bizga yaqindan yordam beradi. Agarda qon tahlilida leykositlar, limfositlar miqdori yuqori bo'lib ketgan bo'lsa va eritrotsitlarni cho'kish tezligi oshadigan bo'lsa, bu shamollash bilan bog'liq kasallik hisoblanadi. Agar qon tahlilida leykositlar miqdori o'zgarmagan, lekin eozinofillar miqdori o'zgargan bo'ladigan bo'lsa, bu katta ehtimoldan xoli bo'lmagan holatda allergik kasallik hisoblanadi. Va buni aniq tashxis qo'yish uchun qonda qo'shimcha tekshiruvlar tekshiriladi. Bular immunoglobulin E miqdori aniqlanadi va zarur bo'lsa, gistamin miqdori ham aniqlanadi. Aniq tashxis qo'yilgandan keyin bo'lsa, davolash usuli tanlab olinadi. Agar shamollash bilan bog'liq holatdagi kasalliklar bo'ladigan bo'lsa va limfositlar miqdori oshib ketsa, bu virusning kasalliklar bilan bog'liq holatda bo'ladi va virusga qarshi dorilar bilan davolanadi. Agar leykositlar miqdori oshib ketgan bo'lsa, bu ehtimoldan xoli bo'lmagan holatda bakterial infeksiya hisoblanadi va bunda antibiotiklar berish tavsiya etiladi. Agarda bu allergik holat bilan bog'liq kasallik bo'lsa, unda umumiy qon tahlilida bizda eozinofillar miqdori oshib ketadi va immunoglobulin E miqdorini ham normaga nisbatan baland bo'lishi, gistamin miqdorini oshishi yuzaga keladi va bunda bizga antigistamin dorilar ichish tavsiya qilinadi. Lekin antigistamin dorilar har doim ham bizga allergiyani to'g'ri davolashda yordam bermaydi. Chunki antigistamin
dorilar faqat allergiyani belgilarini yo'qotib beradi. Uni to'liq davolash uchun esa asosiy sababini aniqlash va to'g'ri yondashgan holatda umumiy kompleks davo lecheniyasini qilish tavsiya qilinadi. Bunaqa kompleks davo lecheniyasi o'z boshimchalik bilan uyda o'tkazilmaydi. Chunki allergiyani yengil belgilarni sizlar yaxshilab davolamasangiz, u keyinchalik asoratlarga olib keladi. Og'ir asoratlardan biri bu albatta bronkial astma hisoblanadi yoki bo'lmasa psoriaz, terida doimiy ravishda toshmalarni toshishi bilan farqlanadi. Shuning uchun kerakli mutaxassisda to'liq davo olinsagina natija yaxshi, ijobiy bo'ladi. Shamollash bilan bog'liq burun bitishi belgilari bu ham asoratlarga sabab bo'lishi mumkin. Ko'p uchraydigan asoratlar bizda odamlar yengil shamolladim, gripp bo'ldim-ku, hech narsa qilmaydi, 1-2 kunda o'tib ketadi deyishadi. Lekin buni og'ir asoratlari ham bor. Eng ko'p uchraydigan asoratlari bu burun yondosh bo'shliqlarida uchraydigan kasalliklar hisoblanib, gaymarit, o'tkir yiringli gaymaritlarga, bolalarda bo'lsa rinosinusitlarga, quloq og'rishlariga sabab bo'ladi. Agar bu holat shamollashlar vaqtida davolanmasa, gaymarit yuzaga keladi va bu sizda kuchli bosh og'rig'iga, burundan sariq yoki yashil tusdagi yiringlarni ajralib chiqishiga sabab bo'ladi. Buni ham vaqtida davolatmasangiz, surunkali gaymaritga o'tib ketadi va ba'zi holatlarda bu faqat operativ yo'l bilan davolanadi. Kichik yoshdagi bolalarda ham xuddi shunaqa. Agar burun yo'llari to'liq yopilib qoladigan bo'lsa, bizda burun bilan quloq o'rtasidagi yevstaxiviy truba bor. Ana shu trubani yopilib qolish natijasida o'rta quloqda bosim oshib ketadi va quloq og'rig'iga sabab bo'ladi. Agar infeksiya o'rta quloqqa o'tib ketadigan bo'lsa, bu o'rta yiringli otitda olib keladi va bu quloqdan yiringli ajralishiga va bolalarda nog'ora pardani teshilishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun har qanaqa holatda shamollashni davolash kerak bo'ladi. O'z-o'zidan o'tib ketmaydi hech bitta narsa. Agar immunitetingiz mustahkam bo'lsa, yengil oddiy dorilar bilan yoki tabiiy usullar bilan o'tib ketadi. Lekin kichik yoshdagi bolalarda bo'ladigan o'zgarishlarda albatta pediatrga murojaat qilishingiz tavsiya qilinadi va pediatr maslahatiga ko'ra kerak bo'lsa keyin lor doktor konsultatsiyasi tavsiya etiladi. Agar videoni shu joyigacha ko'rgan bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar va savolinglarni kommentariyada yozib qoldiring. Biz sizga albatta javob beramiz.